Yaqinlaridan yashirin tarzda o'tgani aytilayotgan sudda 5 yilga qamalgan bloger To'lqin Astanov 3 kundan beri ochlik tutayotgani ma'lum bo'ldi. Advokatining BBC'ga aytishicha, Astanov ruhiy jihatdan cho'kib qolgan va sog'lig'i yomonlashgan. Advokat Arslan Shaymardanovning bloger so'zlariga tayanib aytishicha, u qonunlarga zid ravishda qamoqqa hukm qilingan. Ichki ishlar vazirligi esa Astanov shartli qamoq shartlarini buzganini aytmoqda. 49 yoshli Astanovga 27 noyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tumani sudida 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilangan. Bloger bilan Toshkent shahridagi 1 sonli tergov hibsxonasida uchrashgan advokat Arslan Shaymardanov BBC'ga uning sud qarori va qamoqda ushlab turishlaridan norozi bo'lib 3 kundan beri ochlik tutayotganini bildirdi. 27 noyabrdan beri hech narsa yegan yo'q bu odam. Ochlik e'lon qilgan. Yomonlashgan aka. O'zi bilasizmi, agar odam oziqlanmasa, miya ham oziqlanmaydi. Miya oziqlanmagandan keyin odam hayoli joyida bo'lmaydi, ko'z o'ynaydi, fikr jamlash qiyin bo'ladi. Xuddi shu holatga tushganlar. Islom yapti ko'p narsani. Ruhiy holati juda nima deydi, cho'kib qolganlar. Lekin sirada aytdilar, bu turmada tergov hibsxonasi birinchi raqamli tergov hibsxonasi menga juda yaxshi muomala qilishyapti. Olib qo'ygan kitoblarimni ham qaytarib berishmoqchi dedilar. Advokat himoyasi ostidagi shaxsni shifokor kelib nazorat qilmaganini aytdi. So'nggi vaqtlarda inson huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullanayotgan bloger To'lqin Astanov 27 noyabr kuni ertalab Uchtepa ichki ishlar organi probatsiya guruhi inspektori kapitan Akrom Yo'ldashev tomonidan chaqirilgandi. Yaqinlari 9:40 da Yo'ldashevning oldiga borgan Astanov daraksiz ketganligini aytishdi. Ular To'lqin Astanovning 5 yilga qamalganidan yakshanba kuni xabar topishgan. Advokat Arslon Shaymardanovning hibsxonada o'tirgan Astanov gaplariga tayanib aytishicha, jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa sudi Oliy sudning qarori bilan 2 yilga shartli ravishda qamalgan To'lqin Astanovni Toshkent shahridan chiqib qamoq shartlarini buzganlikda aybdor deb topgan va unga 2019 yil oktyabr oyida berilgan 5 yillik jazoni qaytarib qamoqqa olishi bo'yicha hukm chiqargan. Advokat sud 27 noyabr kuni soat 18:00 dan 21:00 gacha 3 soat davom etganini aytdi. Davlat advokatidan voz kechganlar sud zalida. Menga boshqa advokat beringlar, men qonunni himoya qiladigan o'zim advokatim ketsin degan. Uni inkor etishgan, bo'lmaydi, hozir shu advokatni o'tkazamiz. U advokatdan voz kechgan sud zalida protokolga tushgan, u kameraga gapirganlar. Unda ham bir o'sha advokat qatnashgan, o'sha advokat ayol kishi ekan, otlarini bilmayman, tanimayman ham deydilar. Advokat Shaymardanovning aytishicha, To'lqin Astanovga nisbatan Toshkent shahridan chiqmaslik shartining qo'yilishi qonunlarga zid. Birinchidan bu shartlar qo'yilishini o'zi noto'g'ri, aka. Shu muddatni degani, aka, bu bilasizmi, usulni degan narsa bu shahar O'zbekistonning ichida yurish chetelga chiqmasa, qayta jinoyat qilmasa bo'ldi. Boshqa hammalarda mumkin. Bo'lmagan gap. Bular bir marta boyga bu ayda tumani Farg'onaga borgan ekanda, jamoat sifatida birovni himoya qilib, o'shani bahona qilsang, keyin chinozda sudga qatnashgan ekanda. O'shani bahona qilish. Sen mumkin emasdi, sen bormasliging kerak edi, himoya qilmasliging kerak edi. Bu narsani o'zi noqonuniy. Arslon Shaymardanov hali sud ajrimini qo'lga olmaganini, berayotgan xulosalarini To'lqin Astanov bergan ko'rsatmalar asosida aytayotganini bildirdi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati 2 yillik sinov muddati davomida To'lqin Astanov sud tomonidan yuklangan Toshkent shahri hududini tark etmaslik majburiyatini buzganini aytdi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi To'lqin Astanovning huquqbonlik faoliyatini qonun posbonlariga nisbatan bo'xton sifatida talqin qilgan. Ularga o'zini davlat idoralaridan aziyat chekkan shaxslar himoyachisi sifatida tanishtirib, ularni qonun posbonlariga nisbatan bo'xton va noxolis ma'lumotlar berishga ko'ndirib, ushbu materiallarni internet tarmog'iga joylashtirib kelgan deyiladi xabarda. Vazirlik matbuot kotibi Shohruh G'iyosov BBC'ga shartli qamoq jazosini o'tayotgan shaxsga nisbatan aniq talab qo'yilishini aytib, advokat Arslon Shaymardanovning gaplarini inkor qildi. Shartli qamoq jazosini o'tayotgan shaxs uchun aniq talablar qo'yiladi. Ushbu talablarga rioya etmaslik tegishli javobgarlikni keltirib chiqaradi. Qonunlarga rioya qilish kerak xolos. Qonunchilik buzilgan bo'lsa, ularga nisbatan chora ko'riladi. Barcha tartib shaffof belgilangan, deydi Shohruh G'iyosov. Yaqinlari Astanovning qamoqqa olinish asl sababi uning huquqbonlik faoliyati bilan bog'liqligini aytadi. Hamma bilib turibdi, u kishi inson huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullangani uchun qamashdi.
Biz shunday deb o'ylaymiz, dedi blogerning yaqinlaridan biri. To'lqin Astanov so'nggi vaqtlarda huquqlari toptalganini aytayotgan fuqarolarni jamoatchi vakil sifatida himoya qilib kelayotgandi. Qamalishidan oldin u BBC'ga o'ziga murojaat qilgan 20 fuqaroga huquqiy jihatdan ko'mak berayotganini aytgan. Blogger tomonidan olingan videolar shov-shuvlarga sabab bo'layotgandi.